Bu Gaza şimaliga o'tish nuqtasi. İsrail armiyasi bu yerlarda o'zi kutganidan ancha sekinroq ilgarlayapti. Sabab Hamas İsrail askarlariga qarshi ur va qoch hujumlari va yashirinish uchun qurgan tunnellar tarmog'i. Chegara nuqtasi ortimizda. Unga kirish qanday portlatilganini ko'ra olasiz. İsrail armiyasi bizni va qator jurnalistlarni shu paytgacha topilgan eng katta tunnelni ko'rsatish uchun G'azoga olib kirishdi. Bizga cheklovlar qo'yishmadi, faqat qo'shinlarning ba'zi mavqelarini ko'rsatmasligimizni so'rashdi. Hozir G'azo shimolidamiz. Bu yerdan G'azo shahri shunday ko'rinadi. Butkul vayron bo'lgan arvoq shahar. Og'ir qurollardan otishmalar va boshimiz uzra uchayotgan dronlarni eshitish mumkin. Har zamonda zambaraklar ovozi ham yangraydi. Bu Isroil chegarasidan bir necha 100 metrlik masofada topilgan yirik yer osti yo'lining kirish joyi. Asli eronlik bo'lgan Isroil armiyasi voizi menga forscha gapirdi. Bu tunnellarda har narsani topish mumkin. Ularda yashasa, uxlasa, yuvinsa bo'ladi. Ularga tutqunlarni olib kirib, yillab saqlay olasiz. Tepada hech kim nima qilayotganingizni bilmaydi. Bu yerda tunnel yirik topilmadik, yo mukammal muhandislik mahsulidek ko'rinmaydi. Lekin ichida anglaysizki, bu Hamas jangchilarini Isroil chegarasiga tezda tashlashi uchun o'ta muhim loyiha bo'lgan. U hatto mashina haydash uchun yetarlicha keng. Uning uzunligi 4,5 kilometr. Narigi tarafi G'azo City yonidan chiqadi. U elektr va boshqa qulayliklar bilan jihozlangan. Devorlari betondan qurilgan. Hamas uni qurish uchun yillar va millionlab dollar sarflagan bo'lsa kerak. Lekin savol tug'iladi. Qanday qilib Isroil xavfsizlik xizmatlari bunday katta tarmoqni ko'zdan qochirgan? 30 metrlar yurgach bizga xavfsizligimiz uchun ilgari yurishimiz mumkin emasligi aytildi. Har ehtimolga qarshi askarlar tunnelning qorong'i qismiga miltiqlarni o'qtashgandi. Isroilliklar og'zi qum bilan qoplangan bu tunnelni 2 hafta oldin topishgan. Hozirgina shu tunneldan chiqdim. Uning ichkarisiga 20-30 metrlargacha kira olamiz xolos. Keyin isroillik askarlar u yog'iga yurishga qo'ymaydi. Demak, topilganiga 2 haftadan oshgan bo'lsa ham, u to'la xavfsizlantirilmagan. Tunnelning boshidan oxirigacha o'tib ko'rdik. U yoniga ham bir necha yo'llarga ochiladi va yana chuqurroq tunnelga ham qo'shiladi. Lekin tushuning, bu yerosti yo'llari juda murakkab va kutilmaganda yangi bir tunnelni topib olishimiz ham mumkin. Buning o'zi G'azo shahrigacha 4 kilometrga cho'zilgan. Ushbu tunnelni boshdan oyoq o'rgangan bo'lsak-da, har ehtimolga qarshi ehtiyot bo'lganimiz yaxshi deyapmiz. Ayon bo'layotgani shuki, bu tunnellar Isroil armiyasiga katta bosh og'riq bo'lgan. Ularning aytishicha, Hamas ur va qoch kabi o'z mudofaa usullarini yer osti yo'llariga ko'chirar ekan, bu urush hali oylab davom etishi mumkin.